2023 yıl 11 dekabr kuni Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida xalq deputatlari tuman kengashining navbatdan tashqari 67-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyani xalq deputatlari tuman kengashi raisining o'rinbosari G'ulomjon Ishniyozov ochdi va olib bordi. Sessiya kotibligiga 4-chi do'stlik saylov okrugidan deputat Muqaddas Beknazarova saylandi. Sessiyada tuman hokimi, sektorlar rahbarlari, deputatlar, tuman hokimi o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar, tashkilotlar rahbarlari, ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiyada dastlab 2023-2024 yillarining qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish va zararsiz o'tkazish choralari to'g'risidagi masala yuzasidan tuman hokimi Sobir Xo'jametov hisobot berdi. Hisobotda 2023 yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida ham tumanimiz aholisining fidokorona mehnatlari natijasida barcha sohalarda salmoqli natijalarga erishilayotganligi aytib o'tildi. Aytish kerakki, aholining yordamga muhtoj qatlamini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, qiyin kunlarda ularga ko'makchi bo'lish maqsadida mehr harakati karvoni davom etmoqda. Xalqimizga xos bag'rikenglikning ifodasi bo'lgan ushbu harakat negizida ijtimoiy yordamga muhtoj boquvchisidan ayrilgan yoki yordamga ehtiyoji bor oilalardan xabar olinib, sovuq kunlarni talofatsiz o'tkazib olishiga ko'maklashilmoqda. Jumladan, yolg'iz qariyalar, ko'p farzandli ehtiyojmand oilalarga issiq kiyim, oziq-ovqat tarqatish punktlarini tashkil etish choralari ko'rilmoqda. Mehr harakati tamoyili asosida saxovat va ko'mak jamg'armasi va homiylar hisobidan 57 nafar oilaga 122.5 million so'mlik yordamlar ko'rsatilgan. 105 nafar oilaga 42 tonna ko'mir, 78 nafar oilaga oziq-ovqat mahsulotlari, 4 nafar oilaga suyultirilgan gaz baloni, homiylar hisobidan 2 oilaga gaz plitasi, 90 nafar oilaga isitish pechkasi, 25 nafar oilaga 105 tonna issiq kiyim-kechaklar tarqatilgan. Sessiyada joylarda xotin-qizlarni qiynayotgan muammolarni hal qilish hamda jamiyatda ayollarning nufuzini yanada oshirish bo'yicha ko'rilayotgan choralar samaradorligi to'g'risida tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Go'zal Soburova hisobot berdi. Hisobotda ta'kidlanganidek, shu kungacha 4-chi bosqich ayollar daftariga kiritilgan 5398 nafar xotin-qizlarning 5330 nafarga yordamlar ko'rsatilgan. Shundan birinchi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz 1943 nafar ehtiyojmand xotin-qizlarning bandligi ta'minlangan. Ayollar daftariga kiritilgan 200 nafar xotin-qizlar Xiva shahriga sayohatga olib borilgan hamda 14 nafar reabilitatsiya moslamalariga muhtoj xotin-qizlarga 3 ta hassa tayoq, 4 ta eshitish moslamasi, 7 ta nogironlik aravachalari berilgan. Sessiya ishida mehr harakati bo'yicha yordamga muhtoj yoshlarga yordam berish masalasi yuzasidan Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi boshlig'i Sardor Ismoilov hisobot berdi. Hisobotda ta'kidlanganidek, tumandagi jami 14-30 yosh toifadagi 54503 nafar yoshlarning balansi shakllantirilgan. Xususan 23551 nafar yashil toifa, 30952 nafar sariq toifa, 1316 nafar qizil toifalarga ajratilgan. Joriy yil boshidan shu kungacha yoshlar daftariga 3769 nafar yoshlar kiritilgan bo'lib, shundan 2906 nafarga amaliy yordamlar ko'rsatilgan. Sessiya yakunida tuman hokimi Sobir Xo'jametov deputatlarni, ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari hamda korxona tashkilotlari rahbarlari bilan birgalikda faol ish olib borgan holda mehr harakati doirasida amalga oshirilayotgan ishlarga hissa qo'shishga, aholining ehtiyojmand qatlamini ijtimoiy himoya qilish, qish mavsumini betalofat o'tkazishlarga ko'maklashish borasida amalga oshirilayotgan tadbirlarga hissa qo'shishga chaqirdi. Sessiyada kengash vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham muhokama qilindi. Kun tartibidagi barcha masalalar atroflicha ko'rib chiqilib, tuman kengashining tegishli qarorlari qabul qilindi. Shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi. Ayol, unga go'zallik va nafosat timsoli deya ta'rif beramiz.
Dünyalar özgərişi mümkün, farzandlar özgərişi mümkün, lekin o hiç qachon özgərməydi. Çünki onun cismi canıda mehir, aqibat, matonat, cesaret, fidoilik mangu muhrlangan. Amudaryolik Tazaxon Qidirniyazova ham ana shunday matonatli va jasoratli faol ayollardan biri. U 1982-yilda Nukus shahrida tug'ildi. Umumta'lim maktabini muvaffaqiyatli tugatgach, Xo'jayli servis texnikumida tahsil oldi. İlk mehnat faoliyatini 2018-yilda boshlagan Tazaxon eng avvalo maktabda yillar davomida shunchaki nomigagina kutubxona vazifasini o'tab kelayotgan maktab kutubxonasini tartibga keltirishdan boshladi. Kutubxonaga tashrif buyuruvchilar uchun mavjud kitoblar va ularning mualliflari haqidagi qisqacha ma'lumotlar yuzasidan alohida burchak tashkil etdi. Natijada kutubxona a'zolari safi kun sayin oshib, 1-sinfdan tortib 11-sinf o'quvchilari, hatto maktab yaqinidagi xonadonlarda yashovchi nazarxonlik kitobxonlar uchun 3-sonli maktab kutubxonasi haqiqiy ma'naviyat maskaniga aylandi. Kitobxon o'quvchilar safi oshgan sari ular orasida she'riyatga, ijodga moyilligi bor yoshlarni ko'rgan Tazaxon 2019-yilda o'quvchilarning maktabdan tashqari vaqtlarini mazmunli o'tkazishlarga ko'maklashish maqsadida yosh qalamkashlar to'garagini tashkil etib, havaskor ijodkor o'quvchilar bilan shug'ullana boshladi. To'garak a'zolarining mashqlarini saralab, Taraqqiyot ko'zgusi, Mening oilam, Jetkin Shek gazetalari tahririyatlarga olib borgan Tazaxon jurnalist va ustoz shoirlarning e'tirof va rag'batidan Nazarxonga go'yo uchib qaytdi. Uning sayi harakatlari bilan 2020-2022-yillarda 3-sonli maktab ijodkor o'quvchilaridan Muhabbat O'rinbosar va Navbahor Sarsenboyeva, Shahzoda Jo'llibayevalarning she'r va hikoyalari Amudaryo tumani keyinchalik respublika miqyosidagi gazeta va jurnallarda chop etildi. 2022-yilda Muhabbat O'rinbosar va Navbahor Sarsenboyevalarning ilk kitobi Yosh qalamkashlar to'garagi a'zolarining ijod namunalaridan iborat gala to'plam nashrga tayyorlab qo'yildi. Tazaxon Qidirniyazova nafaqat o'z kasbining fidoisi, balki ijodkor ham. Yoshlarni kitobxonlikka keng jalb etish, ayniqsa oilaviy va maktab kutubxonalarini rivojlantirishga qaratilgan ilmiy amaliy tashabbuslari, nufuzli anjumanlardagi chiqishlari bilan ham tanilgan. O'z ustida muntazam ishlash, o'qib izlanishga odatlangan Tazaxon ayni paytda Nizomiy nomidagi O'zbekiston Davlat Pedagogika Universitetining sirtqi bo'limida kutubxonashunoslik yo'nalishida tahsil olmoqda. Umr yo'ldoshi ichki ishlar organi sohasi mehnat faxriysi Qidirboy Turdimuratov bilan 3 qiz, 1 o'g'ilni tarbiyalab, ma'naviyatli insonlar qilib voyaga yetkazayotgan Tazaxonning sevimli rafiqa, mehribon ona, ibratli oila bekasi sifatidagi bajaradigan ayollik vazifalari ham bir dunyo. Yaqinda o'z kasbining fidoisi, izlanuvchan va intiluvchan ayol Tazaxon o'zining yana bir havasga munosib iqtidori bilan amudaryolik ayollar butun amu elning havas va e'tirofiga sazovor bo'ldi. Nazarxon qishlog'ining eng faol, yuksak ma'naviyatli qoraqalpoq qizi, ibratli oila sohibasi Tazaxon Qidirniyazova an'anaviy yil ayoli ko'rik tanlovining Amudaryo tumani bosqichida mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritib, mazkur ko'rik tanlovining Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanma oldi. Lavhamiz qahramoni Tazaxon Qidirniyazova oldinga intilib yashashdan, o'z kasbiy faoliyatining qadrini oshirib, xalq qalbiga ma'naviyat ulashishdan aslo charchamaydi. Мне 2023-2024 оқу жылында мектебімізде 670 оқушы оқиды. Бірінші класқа 65 оқушы қабыл етілді. Осы оқушыларға 75 мұғалім тәлім-тәрбие беріп келмекте. Мектебімізде жастар үшін көп қана шараптар жаратылған. Пән дөңгелектері, 5 басылама дөңгелектері жұмыс істеп тұрыпты. Солардың ішінде 5 басылама дөңгелегінің ішінде кітапханалық бойынша мектебіміздің кітапханашысы Қыдырниязова Тазаған жұмыс алып барып отырды. Бұл кітапханашы қызымыз барлық мектепте өткерілетін байрам кешелері, жәмиетлік жұмыстарға белсене қатынасып келеді. Жақында болып өткен жыл аялы көрік таңдауына қатысып, районлық басқышта жеңімпаз болып, республика басқышына жолдама алды. Мінекей мектебімізде кеңпейілдік, яғни бағыр кеңілік аптелік өткеріліп отырды. Бұл аптелікті өткеруден мақсат мүлетлер ара татулық, діни кеңпейілік орталығын жарату және жасларды сол әр міллет үрпәдетлерін үрмет ету рухында тәрбиелау. Міне бүгін түрлі міллет уәкілерінің жазушыларының шығармаларына арналған кітаплар көргізбесі өткеріліп атырды. Бұл көргізбені де кітапханашымыз өзінің белсенділігі менен
tayarlap hazimdeki kitaplar körgüzbesin ötkerip atırıptı. Şene de milli kiyimler körgüzbesi ötkerilip atırıptı. Bunda da barlıq muğalimlerimiz, klas başçılarımız, atap aytqanda kitapxanaşımız bir belsendilik körsetip tadbirlerdi ötkerip atırıptı. Енді келесі алдымызда шығармалар таңлаулары бар, көркемле оқу таңлаулары бар. Бұларға да оқушыларымыз пұқта даярлық көріп жатыр. Aynı paytda butun dünya miqyosida global muammoga aylangan dini ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashish, yoshlarimizni yot qo'yalardan asrash, ularning mafkuraviy bilimlarini oshirish har qachongidan ham dolzarb tus olgan. Bu borada Amudaryo tumanida faoliyat yuritayotgan Amunews o'z veb-sayti tahririyati xodimlari ham Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi tomonidan moliyalashtirilgan Sog'lom muhit, sog'lom hayot nomli grant loyihasi doirasida targ'ibot tashviqot tadbirlarini o'tkazib kelmoqda. Grant loyihasining ish rejasiga ko'ra ogohlik davr talabi mavzusidagi navbatdagi tadbir Choyko'l ovulida bo'lib o'tdi. Tadbirda tahririyat xodimlari, fuqarolar yig'ini raisi Begzod Aytekov, xotin-qizlar faoli Saylixon Murodboyeva, ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori Azimjon Matyusupov, ovul imomi Jangaboy O'rozboyev hamda ko'cha boshchilar, hududdagi maktablar amaliyotchi psixologlari ishtirok etishdi. Davra suhbati davomida ovul hududida yoshlarning turli diniy ekstremistik va terroristik oqimlar ta'siriga tushib qolishining oldini olish bo'yicha hamkorlikda amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritildi. Ovul imomi Jangaboy O'rozboyev milliy manfaatlarga zid bo'lgan diniy mazmundagi mahsulotlarni respublika hududiga olib kirish va tarqatishga urinish holatlari yurtimizda ham kuzatilayotgani, bu kabi ekstremistik ruhdagi mahsulotlarning internet va boshqa yo'llar orqali tarqatilishi aholi tomonidan dinning noto'g'ri talqin etilishiga, kam ma'lumotga ega o'quvchilarning ma'naviy ongi buzilishiga zamin yaratayotganini kuyinchaklik bilan so'zladi. Shuningdek, buzg'unchi kimsalar yaqin o'tmishda diniy ekstremizm va aqidaparastlikni tarqatish, aholi o'rtasida yoyishda turli adabiyot va nashrlardan foydalangan bo'lsa, zamonaviy texnologiya vositalari rivojlangan hozirgi davrda internet tarmog'ini yot qo'yalar tarqatishning qulay manbayiga aylantirishayotganini ta'kidladi. Tuman ichki ishlar bo'limining Choyko'l ovulidagi profilaktika inspektori Azimjon Matyusupov ham yoshlar o'rtasidagi jinoiy huquq buzarliklar va diniy ekstremizmning salbiy ta'siri to'g'risida atroflicha ma'lumotlar berib o'tdi. Ushbu targ'ibot yig'ilishida yurtimizning ayrim hududlarida sodir bo'layotgan turli huquq buzarliklar haqida dalillarga tayangan misollarni keltirish bilan birga diniy ekstremizm va fundamentalizm g'oyalarini targ'ib qilayotgan, islom dinini niqob qilib olgan jinoyatchilarning noqonuniy harakatlari to'g'risida ham o'z fikr-mulohazalarini bildirib o'tdi. Tadbirda ishtirok etgan fuqarolar yig'ini xotin-qizlar faoli Saylixon Murodboyeva, 59 sonli maktabning amaliyotchi psixologi Muazzam Matyoqubova va 22 sonli maktabning amaliyotchi psixologi Fazilat Shukurlayevalar ham yot qo'yalarga qarshi ma'naviy immunitetni hosil qilish, internet va ommaviy axborot vositalari orqali keng tushuntirish, sof diniy ta'limotlarni yoshlarga yetkazish, ularni xalqparvarlik, vatanparvarlik, milliy va diniy qadriyatlarga sadoqat ruhida tarbiyalash muhim ahamiyatga ega ekanligini e'tirof etishdi. Yurtimizda hukm surayotgan tinchlik, farovonlik va millatlararo o'zaro totuvlikning qadriga yetish har birimizning burchimizdir. Diniy ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashishda har bir inson mas'uliyatni his etishi, vatanimizning kelajagi uchun javobgar ekanini va albatta yot ta'sirlardan ogoh bo'lishni unutmasligi kerak.